Mana Andijon mana kirgandan keyin to'g'rida ham joylar bor. Bu yoqda kayfandolar o'tiradi. Bu yoqda hoji akalar o'tiradi. Mana bunday borsang ham bo'ladi, manaqasi yursang ham bo'ladi. Bu yoqda hoji akalar o'tiradi mana. Bu yoqqa спиртной anaqalar olib bormaydi hech kim. Mana shashliklarini ko'rib ol mana. Ko'rdingmi? Mana har xilidan bu. Mana somsa deganlari somsa bor mana. Mana do'stlar. Mana nonlarni qara mana nonlar. Mana choylar. Mayada mana zo'r ustollari bor mana. Sen bu yerlarni endi hali beri yurishibsanlar-da. Senlar hoji akalar o'tiradi bu yerda, kudandali odamlar. Mana joylarni qarash. Mana. Mana qilib suv chachadi. Mana shuncha mana joylar bor. So'lim joy hamma yo'q mana so'rilar. Mana oshna so'rilar. Namoz o'qigani sharoit ham bor ekan. U yerda 28-xona bor ekan. Mana shu yerda namoz o'qisang bo'laveradi deyapti. Mana do'stlar, ventilyatorlar ishlayapti hamma joy. Короче, problema emas mana. Mana qilib yuvishib turadi bu yerlar. Mana. Hojatxonalar ham yaxshi. Alijon do'stim, mana. Bu yoqda отдельно xonalari bor mana. Mana qarang, obodlar mehnat qilyapti bu yerda. Bu suvlarni oqishini qara. Mana xohlasang manaqa joyda o'tiraman desang, mana shunaqa joylar ham bor. Mana hozir kirib ichlarini ham ko'rsatib beraman. Mana do'stim. Mana. Mana. Svet qanaqa ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Mana xohlasang mana dimda o'tiraman desang, mana bor. Bo'lmasa manaqa joyda o'tiraman deysan. Mana. Bu Hakan shashlik. Mana. Yangi ochilgan joylari mana do'stlar. Ko'rib olinglar. Mana yosh bolalarni mana o'ynatadigan joylari bor. Xohlasanglar mana mana o'tiramiz xohlasanglar. Mana ustolda. Problema emas oshnalar. Mana. Mana men. Mana shu men bilan. Mana o'yingohlar ko'rinsa, mana yosh bolalar o'ynaydigan joylar bor, basseynchalar bor mana. Bolalar cho'miladigan. Mana suv kirib chiqib ketadigan joylar mana. Mana do'stlar. Zo'r joylar bu yerlar. Senlar bilishmaysan-da. Mana xohlasang mana ma'lum o'tirasan. Mana muzday mana konditsionerlari bor. Mana xona bor mana. Muzdaligini qarang. Mana do'stlar. Mana sigaret chekish taqiqlanadi deb yozib qo'yibdi. Mana. Muzda. Bularni opa zakaz qilgan yo'qmi hali hech kim? Bron qilgan yo'q hech kim? Mana. Mana. Bir 10 tami 12 tami bo'lamiz-da. Do'stim, mana shu shahardan chiqishib olgin sen teparoqqa, mayoqqa ham o'tirsa bo'laveradi mana. Namoz o'qigan sharoit ham bor. 28-xona qani, u zalmidi? 28. Mana shu yerda namoz o'qiladi oshna, bu yer namozxona. U bitta ukamiz namoz o'qiyapti mana. Alijon behijolat. Men aytam, vahshiy zo'r joy mana. Nechinchi xona ekan bu? 27-xona, konditsionerlari. Vahshiy asar. Xonalari bepul a buni, ha? Bepul a? Bo'ldi. Mana. Do'stlar, chiroyli bu yoqqa vodkalar, spirtlar o'tmaydi bu yoqqa. Bu yoqqa o'tmaydi mana shu. Mana. Qora akalar, hoji akalar kelib o'tirib dam olib ketadigan joylar. Mana oilaviy do'stlar. Mana keng xonalari bor. Mana. Mashinalarni ham mana o'tkazib to'ylar qilsanglar ham bo'lar ekan. Ha. Mana katta muzday zo'r joylar ekan. Ko'rdinglarmi tozaligini? Mana.